Hammaga assalomu alaykum. Birinchidan mashinani men o'zim olganim yo'q. Bitta tanishim olib bergan, kim olib berganini sizlarga aytishga do'ljim emasman. Xalqdan yig'ilgan pul, men xudo haqqi aytmoqman, 15 million so'm yig'ildi. Hammasini Alloh biladi, ko'radi, ko'rib turibdi. Yordam qilganlardan Alloh rozi bo'lsin. Men ularga rahmat aytaman. Haligacha rahmatimni aytaman. 15 million so'mni men uyga ta'mirlashiga berganman. Mana 4 yil bloger bo'lgan bo'lsam, yig'ilgan pullarimni hammasini uyi remontiga tiqvordim. Tommi o'ziga 60 million ketdi. Uyi o'ziga, ichlariga 40 million ketdi. Ularni hammasini o'zim qildim. Xalqdan yig'ilgan pul 15 million so'm. Eshitinglar. Mashinani men o'zim olganim yo'q. Qaysi pulimga olaman men mashinani? Qaysi? Prosta u aytdi, men mashina olib beraman, lekin Anoshka kazinoni boshqa reklama qilmaysiz dedi. Kazinoni boshqa reklama qilmaysiz. Men va'da berdim, kazinoni reklama qilmayman, qumorni reklama qilmayman dedim. U odam menga mashina olib berdi. Lekin aytdi, men olib berganimni hech kim bilmasin. Men olib berganimni hech kim bilmasin. Любой odam maqtangisi keladi, shu mashina olganini Instagramga qo'ygisi keladi, to'g'rimi? To'g'ri. Men bunaqa odamlar aktiv yig'ish uchun bunaqa gapirib, prям bo'lib ketadi deb o'ylamadim, to'g'risi. Men mashina qo'yganimdan keyin ko'pchilik xalqlar meni yomon ko'rib qoldi. Iltimos qilaman, xalqimiz meni yomon ko'rmanglar. Uyim yonganini Alloh ko'rdi. Uyim yongan paytida men realni aytaman, qiyin vaziyatga tushganim rost edi. Anu kuni esinglardan men sizlarga xos sanasi bilan qo'yib qo'yaman. Vot ketma-ket men obzor qilib qo'yib berdim uyimni. Remont уже bityapti deb, to'g'rimi? Xalqdan yig'ilgan pul 15 million. Menga Raisboy aka o'zlari 10 million berdilar. Общий 25 million bo'lyapti. Qaysi ahmoq odam o'ylaydi, что post qo'yganman, kartamga bitta bola 99 million tashlab berdi deb. Qanaqa qilib uni reklama ekanligini sizlar bilmadinglar. Men u bola bilan post ulaganman, kollab bo'lgan o'tda. Reklama uchun men 30 million so'm oldim. To'g'ri, tan olaman. Biz uni hype qildik. Reklama olganimni men tan olaman. Ko'pchilik bildi menimcha uni reklamaligini. Blogerlar men umuman gapirmayman. Video ishlab chiqarayotganlar menga farqi yo'q. Sizlar nima qilasizlar, qanaqa video ishlaysizlar, menga umuman farqi yo'q. Prosta men so'rayotgan narsam, xalq meni yomon ko'rmanglar. Sizlarni men yaxshi ko'raman. Boringlarga shukr. Sizlarga mingdan ming rahmat aytaman. Bu ustalar